İmom Buxoriyda yoshligingizda ko'p o'qigansiz. Juda uzoq yo'l bosib borib bir insondan hadis eng muhim, eng kerakli bo'lgan hadislarni yozib olib, endi ketayotgan paytda haligi odam otini chaqirish uchun bedani ko'rsatib, beh beh deb chaqirib, kelgan payti o'tni bermasdan birdan bog'lab oladi. O'shanda hayvonga yolg'on ishlatgan odamdan men hadis ololmayman deb o'sha hadislar tashab ketadi. Juda uzoq masofa bosib kelgan bo'ladi. Ya'ni sizda shunaqa hayotiy tamoyillaringiz bormi yoki yo'qmi? Hech bo'lmasa 10 tasini yozib o'zingizga shakllantirib oling.